Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi mavzuyimizda biz adrenal blokatorlar haqida gaplashamiz. Xo'p, adrenal blokatorlar bevosita hamda bilvosita sinflarga bo'linadi. Bevosita adrenal blokatorlarning o'zi ham qaysi retseptorlarni o'sha bloklashiga ko'ra farqlanadi. Misol uchun alfa retseptorlarni bloklashi mumkin yoki beta retseptorlarni bloklashi mumkin. Xo'p, bugungi mavzuyimizda biz aynan alfa retseptorlarni blokatorlariga spesifik tarzda yondashamiz va ularni keng ko'lamda o'rganamiz. Yaxshi. Alfa retseptorlarni bloklovchi dori vositalari. Demak, alfa 1 hamda alfa 2 retseptorlarini noselektiv, ya'ni tanlamasdan bloklaydigan, ikkalasini ham bloklaydigan dori vositalari. Bularga feniksibenzamin hamda fentalamin kiradi. Xo'p, bular qanday ta'sir ko'rsatadi? Demak, feniksibenzamin qachon ishlatiladi? Fea xromatitoma kasalligida. Demak, fea xromatitoma. Bu qanday kasallik? Fea xromatitoma. Bu buyrak usti bezi, demak buyrak usti bezi mavjud. Buyrak usti bezining mag'iz qismi. Mag'iz qismidan biz bilamiz nor epinefrin ishlab chiqariladi. Asosan norepinefrin, epinefrin ishlab chiqariladi. Xo'p, aynan shu mag'iz qismining o'smasi hisoblanadi. Mag'iz qismining o'smasi bo'lgandan keyin norepinefrin ishlab chiqarilishi ham ortib ketadi. Bu degani simpatik nerv tizimining faoliyati ham ortib ketadi. Xususan qon bosimi juda ko'tarilib, gipertensiv krizga sabab bo'ladi. Aynan qon bosimining haddan tashqari ortib ketish. Demak, biz feniksibenzaminni qo'llash orqali alfa retseptorlar, mana bu nor adrenalin bor ta'sir ko'rsatuvchi qon tomirlarida joylashgan alfa 1 adrenal retseptorlarni bloklash orqali o'sha qon tomirlarini nima qilishdan, vazokonstriksiyasidan, demak, to'xtatib qo'yamiz. Vazokonstriksiyasini bloklab qo'yapmiz. Natijada gipertensiv kriz holati ham birmuncha yengillashyapti. Qon bosimi tushyapti. Aynan shu holatlarda biz ishlatdik feniksibenzamin. Endi fentalamin qachon ishlatiladi? U ham xuddi fea xromatitomada ishlatilishi mumkin yoki bo'lmasligi. Yana bir holat bizda MAO inhibitorlari mavjud. Bu maxsus dori guruhi. MAO inhibitorlari qachon ishlatiladi? Depressiyada ishlatiladi. Depressiyani monoamin nazariyasiga ko'ra organizmda norepinefrin yoki epinefrin, serotonin kabi monoamin guruhli moddalar kamayib ketsa, aynan shu moddalar kamayib ketsa depressiya kelib chiqadi. Bular depressiyaga qarshi kurashadi deb o'sha nazarda aytiladi va norepinefrin, epinefrin, serotonin hamda dopamin kabi dori vositalari yoki o'sha biologik faol moddalar depressiyaga qarshi kurashadi. Endi bu moddalarning miqdori kamayib ketsa, mana bu monoamin oksidaza fermenti tomonidan bu moddalar parchalanadi. Biz inhibitorlarini, ya'ni shu fermentning inhibitorini qo'llash orqali bu moddalarni parchalanishini oldini olamiz va bu moddalar miqdori ortadi. Ya'ni monoamin oksidaza, norepinefrin, epinefrin, serotonin, dopamin kabi moddalarni parchalanishini ta'minlasa, endi monoamin oksidazani inhibitori aynan shu moddalar, ya'ni xususan ko'proq norepinefrinni miqdorini orttirib beryapti. Natijada depressiyaga qarshi kurashilyapti. Endi bizga bu nimaga kerak? Monoamin inhibitorlari norepinefrinni miqdorini orttirib beryapti. Undan tashqari aynan shu dori vositasini qabul qilib yurgan kishilar qo'shimchasiga tiramindan foydalansa, tiramindan iste'mol qilsa aniqrog'i. Tiramin asosan sutli mahsulotlar, o'sha pishloqlarda bo'lishi mumkin yoki go'shtli mahsulotlar, dudlangan go'shtlar, kalbasalarda bo'lishi mumkin. Xo'p, demak, monoamin inhibitorlari hamda tiraminni qo'shib iste'mol qilganda, tiramin ham aynan norepinefrinni ishlab chiqarilishini orttiradi. Ikkalasi birgalikda monoamin oksidaza inhibitorlari hamda tiramin norepinefrinni ishlab chiqarilishini orttirib, uni ta'sir davomiyligini orttirib, bizda norepinefrinni, demak, o'sha simpatik nerv tizimini faoliyatini orttirib beryapti. Alfa 1 retseptorlari xususan shu retseptorlarga ta'sirini orttirib, yana o'sha biz bilgan gipertensiv kriz holatiga sabab bo'layapti. Demak, gipertensiv
krizga olib kelishi mumkin. Yaxshi, gipertenziv krizga olib kelishi mumkin ekan. Endi biz o'sha fenoksibenzamin hamda fentalamin bu holatda ko'proq fentalamin spesifik hisoblanadi. Fentalaminni qo'llaganimizda aynan alfa 1 retseptorlarini, demak, nima qilyapmiz? Bloklayapmiz fentalamin orqali. Demak, alfa 1 retseptorlar bloklanyapti va qon bosimi ham oshmayapti. Natijada gipertenziv kriz holati birmuncha yaxshilanyapti. Fentalamin aynan shu holatda, demak, ishlatiladi. Xo'p, bu dori vositalarining nojo'ya ta'sirichi. Nojo'ya ta'siri endi qon bosimini haddan tashqari tushib ketishiga, natijada ortostatik gipertenziyaga sabab bo'ladi. Ortostatik gipotenziya. Bu nima degani? Ortostatik gipotenziya. O'rindan turganda, o'sha o'tirgan holat, yotgan holatdan o'rindan turganda gipotenziya bosh aylanishi, ko'z oldi qorong'ilashishi kelib chiqadi, chunki asosiy qon massasi pastki qismga ketadi. Xo'p, qon massasi pastki qismga ketgandan so'ng o'sha boshda bosim pasayishi hisobiga ortostatik gipotenziya kelib chiqadi. Hamda reflektor taxikardiya. Ya'ni organizm himoya maqsadida, chunki gipotenziya kelib chiqyapti, gipotenziya kelib chiqqandan so'ng qon o'sha sistemada kam deb o'ylab organizm ko'proq qonni sistemaga otib berish uchun yurakni tez ishlattiradi. Natijada reflektor taxikardiya kelib chiqadi. Bu, demak, nojo'ya ta'sirlari bo'ldi. Yaxshi. Demak, biz nima? Fenoksibenzamindan o'sha fiaxrometistomada foydalandik, fentalamindan esa mono amin nazariyasiga ko'ra norepinefrinni parchalanishini oldini olish uchun qo'llanilayotgan mana bu monoamin oksidaza inhibitorlari hamda tiramin ikkalasi birgalikda qo'shilib haddan tashqari norepinefrinni ko'paytirib yuboryapti va gipertenziv krizga sabab bo'lib qolishi mumkin ekan, biz fentalaminni shu yerda qo'lladik. Yaxshi. Endigi navbatda biz, demak, alfa 1 blokatorlari haqida gaplashamiz. Alfa 1 blokatorlari. Bu dori vositalari asosan o'sha jinsiy yo'llarda yoki bo'lmasa sidik yo'llarida joylashgan alfa 1 retseptorlarga ko'proq ta'sir ko'rsatadi. Misol uchun, mana sidik pufagi bo'ladigan bo'lsa, sidik yo'llari buyraklardan keluvchi sidik pufagi, mana sfinkter mushagi, sidik yo'li hamda u sidik yo'lining atrofidagi nima? Prostata bezi. Prostata bezi bo'lyapti. Endi bizda shunday holat mavjud. Benign prostatic hyperplasia. Uni o'tgan safar biz gaplashgan edik. Benign prostatic hyperplasia. Demak, yoshga bog'liq bo'lgan, asosan qarilarda uchraydigan, chunki ularda testosteron miqdori ortib ketadi. Testosteron esa prostatani stimullab, kattalashtiradi. Natijada xavfsiz prostataning giperplaziyasi sodir bo'ladi. Demak, prostata kattalashgandan so'ng mana bu sidik yo'lini qisib qo'yadi. Xo'p, sidik yo'li devori mushaklarida alfa 1 retseptorlar, prostatani o'zida alfa 1 retseptorlar hamda mana bu sfinkterda alfa 1 retseptorlar mavjud. Endi biz aynan shu holatda prazosin, terazosin, tamsulosin kabi dori vositalarini qo'llab quyidagi retseptorlarni bloklayapmiz barchasini. Misol uchun mana bu sfinkterdagini yoki bo'lmasa prostatadagini yoki bo'lmasa devor mushaklaridagini bloklash orqali nima qilyapmiz? Mushaklarni bo'shashishiga sabab bo'lyapmiz asosan. Misol uchun sfinkter bo'shashib sidik chiqishi osonlashyapti. Sidik yo'li mushaklarini bo'shashtirib, bu yo'lni kengaytirib, sidik yurishini osonlashtiryapmiz hamda prostataga ta'sir ko'rsatib, prostatadagi alfa 1 retseptorlarni bloklash orqali prostatani kichrayishiga, nisbatan kichrayishiga sabab bo'lamiz. Natijada bu sidik yo'lini qisib turgan prostata biroz kichrayib, sidik yo'li yanada yaxshi ochilib, sidik chiqishi osonlashadi. Demak, benign prostatic hyperplasia da ishlatildi. Xo'p, yaxshi. Endigi navbatda biz yana xususan tamsulosin haqida gaplashib o'tadigan bo'lsak, tamsulosin asosan shu sidik yo'llariga ta'sir ko'rsatadi. Bizda prazosin esa, prazosin o'ziga xos spesifik ta'siri mavjud. U ko'proq post traumatic stress disorderda ishlatiladi. Post traumatic stress disorder. Ya'ni aynan o'sha jarohatlarda, avtohalokatlarda yoki urushdan so'ng
o'sha travmalar olib, travmadan keyingi stress kasalligi yuzaga kelishi mumkin, o'sha stressga tushib qolish. Aynan shu holatda biz xususan ko'proq prazosindan foydalanamiz, prazosinni qo'llab shu kasallikni davolashga harakat qilamiz. Demak, aynan shu kasallikda demak prazosin xos bo'ldi. Yaxshi. Hamda gipertenziv holatlarda ham biz o'sha dori vositalaridan foydalanamiz. Faqat bitta e'tiborli jihati tamsuvasin bizda gipertenziv holatlarda qo'llanilmaydi ko'pam. Bundan asosiy maqsad o'sha sidik yo'llarga ta'sir ko'rsatish tamsuvasindan. Xo'p, yaxshi. Demak, alfa 1 retseptorlar haqida biz gaplashib o'tdik. Bularning ham nojo'ya ta'siri o'zingiz bilganingizdek, o'sha alfa 1 retseptorlarga ta'sir ko'rsatganligi sababli qon bosimining tushib ketishi, ortostatik gipotenziyaga hamda bosh aylanishlariga sabab bo'ladi. Yaxshi. Demak, nojo'ya ta'sirlari shundan iborat bo'ldi. Endi alfa 2 retseptorlarini blokatori mitrazapin. Mitrazapin qanday ta'sir ko'rsatadi? Mitrazapin bizda xo'p Neyronni nerv oxiri mavjud. Aynan nerv oxirida bizda nima bo'ladi? Alfa 2 retseptorlari mavjud. GI tipda ishlaydigan alfa 2 retseptorlar. Bu neyron noradrenalin ishlab chiqarib bo'lgandan so'ng, aynan shu noradrenalinning o'zi alfa 2 retseptorlarini stimullaydi. Chunki norepinefrin ham adrenergik modda. Bu retseptorni stimullashga o'sha stimulya oladi, stimullagandan so'ng bu retseptor GI tipda ishlab, hujayra ichida potensialni nima qiladi? Demak, hujayra ichi potensialini tushirib yuboradi. O'sha beta gamma subirligi bo'yicha ishlaydi, hamda beta gamma subirligi bo'yicha ishlab potensial tushadi, hujayra ichida musbat potensial va endi impuls o'tishi qiyinlashadi, impuls o'tishi yomonlashadi. Demak, ana shu holatda biz mitrazapindan foydalanamiz. Mitrazapin alfa 2 retseptorlarini bloklash orqali, demak, alfa 2 retseptorlarini mitrazapin bloklash orqali bizda nima qilyapti? Bu nerv yo'llari bo'ylab impuls o'tishini yaxshilab beryapti va asosan o'sha stress holatlarida ko'proq ishlatiladi mitrazapin. Endi nojo'ya ta'siri ham mavjud mitrazapinni, faqat e'tiborli jihati shundaki, mitrazapinning nojo'ya ta'siri uning aynan noradrenalinning miqdorini orttirish yoki boshqa hamda alfa 2 retseptorini bloklash bilan bog'liq emas, balki bu o'ziga xos xususiyat hisoblanadi. U ishtahani yaxshilab yuboradi, ishtahani orttirib yuboradi. Natijada kishi ko'p ovqat yeydi. Xo'p, bu yana ta'kidlaymiz, adrenal blokatorligi bilan bog'liq emas. Bu o'ziga xos jarayon hisoblanadi. Yaxshi. Demak, bugungi darsimizda biz aynan alfa retseptorlarining blokatorlari haqida gaplashib o'tdik. Kamchiliklar uchun uzr. Savollar bo'lsa, bemalol kommentariya qismida savollaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha javob beramiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.